esa bizda etno va zamonaviy moda haftaligi xalqaro festivaliga start berildi. Joriy yilning 11-14 may kunlari Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahrida etno o'yinlar, xalq hunarmandchiligi yarmarkalari va zargarlik buyumlari xalqaro etno va modern fashion week festivali bo'lib o'tadi. Festival doirasida Yakkabog' tumanida etno sport musobaqalari va Amir Temurning harbiy mashqlari teatrlashtirilgan tomoshalari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Etno and modern fashion week tadbirlari doirasida ham hunarmandchilik, ham zargarlik, hamda etno sport o'yinlarini o'tkazish rejalashtirilgan. Bu maqsad bilan bizda mana xorijiy davlatlardan 10 ta davlat vakillari taklif qilingan, juda ham taniqli dizaynerlar, o'zimizni mahalliy dizaynerlar va albatta o'sha hunarmandchilik, o'sha zargarchilik sohasidagi mutaxassislarni ham taklif qilganmiz. Xalqaro festivalda xorijiy va mahalliy yosh dizaynerlar, shuningdek modelyerlarning ko'rgazmalari va taqdimotlari o'tkaziladi. Tadbir doirasida chet ellik mehmonlar ishtirokida mahorat darslari va uchrashuvlar, shuningdek gastronomik milliy hunarmandchilik va zargarlik buyumlari ko'rgazmasi tashkil etiladi. Shahrisabzga kelish orqali siz aynan madaniy xorda qolishingiz shubhasiz.